assalomu alaykum efirda bugun intervyu ko'rsatuvining navbatdagi soni oliy ta'limdan keyingi ta'lim jamiyatning malakali va ilmiy pedagog kadrlarga bo'lgan ehtiyojini ta'minlash maqsadida tashkil etilgan ta'lim turi hisoblanadi bilamizki oliy ta'limdan keyingi ta'lim oliy ta'lim muassasalarida va yoki ilmiy tadqiqot muassasalarida olinadi bugungi ko'rsatuvimizda oliy ta'limdan keyingi ta'lim haqida fikr yuritamiz studiyamiz mehmonlari innovatsion rivojlanish vazirligi boshqarma boshlig'i fazilat qodirova va respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi huzuridagi ijtimoiy ma'naviy tadqiqotlar instituti mustaqil izlanuvchisi xulkar abdullayevalar assalomu alaykum xush kelibsizlar Assalomu alaykum. suhbatimiz avvalida oliy ta'limdan keyingi ta'lim qanday yo'nalishda qay shaklda bo'lishi haqida qisqacha ma'lumot berib o'tsangiz oliy ta'limdan keyingi ta'lim ixtisosliklariga Uh, mustaqil izlanuvchilik ya'ni bu phd hamda doctor of science darajalari uh, tayanch doktorantura hamda doktorantura shaklida uh, qabul qilinadi tayanch doktoranturaga hamda doktoranturaga uh, tanlov asosida qabul qilinadi va uh, mustaqil izlanuvchilikka esa suhbat asosida qabul qilinadi tayanch doktoranturaga har yili o'quv uh, yilini boshida ya'ni sentyabr oyida hujjatlar qabul qilinadi mustaqil tadqiqotchilikka esa yiliga to'rt marta hujjatlar qabul qilinadi keling endi talabgorlarga qo'yilgan talablar haqida ham qisqacha aytib o'tsangiz talablar haqida aytib o'tadigan bo'lsak boya aytganimdek mustaqil tadqiqotchilar bor hamda ilmiy tadqiqotini o'sha uch yil davomida tayanch doktoranturada yoki doktoranturada olib boruvchi tadqiqotchilar mavjud demak ular oliy ta'limdan keyingi ta'lim institutlarida tadqiqotlarni davom ettirishi uchun a, bunda o'zlarining maqolasi tezislari ya'ni hattoki o'sha doktoranturada monografiyalarni chop qilganligi ya'ni har bir talabgor Uh, ilmiy tadqiqotni olib borishga qanchalik tayyor ekanligini ko'rsatib berishi kerak mm -hmm. bu bilan biz uh, bu tadqiqotchilarni yo'nalishini ya'ni masalan suhbat asosida mustaqil tadqiqotchilarni oladigan bo'lsak ular qanchalik darajada tayyorligini suhbat orqali bilib olish mumkin ular o'sha aynan o'zini tadqiqoti yo'lida to'g'ri borishyaptimi o'zlarini tadqiqoti bo'yicha aynan uh, topshirgan hujjatlari uh, o'shanga mosligini o'sha uh, suhbat jarayonida bilib olishimiz mumkin bo'ladi tayanch doktorantura va doktoranturaga keladigan bo'lsak bunda tanlovlarda avvalambor xorijiy milliy xorijiy tilni bilish darajasidagi milliy sertifikat hamda unga mos darajadagi xalqaro sertifikat talab qilinadi undan so'ng mutaxassislik fanlaridan imtihon topshiriladi judayam <tayanshi> yaxshi oliy ta'limdan keyingi ta'limda ikki ming yigirma uchinchi yilda qator o'zgarishlar ya'ni bu bo'yicha prezident qarori loyihasi e'lon qilindi ushbu loyihada qanday yangiliklar bor bu yangiliklar til bilan bog'liq xabaringiz bor prezidentimizning ellik bir o'n yettinchi son qarorlarida oltinchi bandida keltirib o'tilgan yuqorida aytganimdek xorijiy tilni bilish milliy sertifikati va mos darajadagi xalqaro sertifikatni taqdim etish bo'yicha bunda ikki ming yigirma ikki yigirma uchinchi o'quv yili bo'yicha nafaqat oliy ta'limdan keyingi ta'lim balki magistraturada ham bu joriy qilindi bundan maqsad har bir tadqiqotchi har bir ilm bilan shug'ullanuvchi talabgor qaysidir bir tilni bilishi mana xabaringiz bor hozirgi globallashuv davrida ayniqsa biz o'zbekistonni yangitdan qurayotganligimiz yangi kadrlarni yetishtirish va umuman hozirgi davr talabiga mos bo'ladigan kadrlarni yetishtirishimiz uchun til bu judayam bir katta a, mezon katta bir ko'rsatkichni talab qilyapti nima uchun chunki juda ko'p manbalar xorijiy tillarda to'g'ri bizda ko'pchilik rus tilini biladi ingliz tilini hattoki o'sha turk koris tillarini ham biladi o'shaning uchun asta sekin bu ikki ming yigirma uchinchi yil o'quv yilini oxirigacha o'sha birinchi ikkinchi darajada biladigan xorijiy tilni biladigan talabgorlar ularga imkon berilyapti yigirma uchinchi yilni oxirigacha o'sha ellik bir o'n yetti qarorida keltirilgan darajadagi sertifikatni olishga va ilmiy tadqiqotni bemalol davom ettirishga xulkar opa mana siz mustaqil izlanuvchi sifatida ilmiy daraja olish maqsadida ilmiy izlanib kelmoqdasiz mana shu bo'lgan yangiliklar bo'lajak olimlar uchun qanday yengilliklar yaratdimi yoki bu yerda qandaydir bir o'ziga yarasha murakkabliklar ham bormi umuman men ancha yillardan beri ilmiy ish ustida ishlayapman bu o'sha 2012 yilda himoya qilishim kerak edi aslida lekin ayrim sabablarga ko'ra o'sha prezident qarori chiqib doktorantura tizimi o'zgargani uchun biz o'sha nimadan o'sha jarayondan qolib ketgandik keyin mana <impleas> uh, um, odamni oji nima deydi nasib qilgan payti bo'ladi ekan aynan mana shu hozir yana o'sha ishimni yangilab uh, uh, qaytadan um, himoyaga tayyorlanyapman um, va o'sha prezident uh, qaroridan keyin qator o'zgarishlar uh, yuz berdi va hozirgi paytda biz o'sha ikki bosqichli uh, doktorantura va tayanch doktorantura bosqichini bosib bu o'tyapmiz bugungi kunda doktoranturaga mana aynan o'sha til masalasi bo'ladigan bo'lsa til uh, bo'yicha sertifikat talab qilinyapti man o'zimni o'sha ilmiy ishimni qilish darajasi qilish mobaynida shu narsaga amin bo'ldimki til bilish albatta juda ham kerak chunki manbalarni o'rganayotganingizda biz e, aynan hozirgi globallashuv davrida hozirgi tezlashgan jarayon davrida axborot e, axborot massivi nihoyatda ko'payib ketgan va uni ichidan saralab eng saralarini ilmiy ishingizga daxldor bo'lgan zarur bo'lgan adabiyotlarni zarur bo'lgan qo'llanmalarni asosan e, ingliz tilida topishingiz mumkin juda katta manba juda katta e, e, axborot manbasi ingliz tilida aynan aynan shuning uchun o'sha e, ingliz tilini bilish e, nihoyatda juda kerak bo'ladi olim uchun bu zarur narsa deb o'ylayman olimlikka davogar bo'ladigan odam o'zi umuman tilni bilishi kerak qaysidir tilni baribir mukammal darajada bilishi kerak chunki manbalar faqat o'zimizni o'zbek manbalaridan foydalanamiz desak bu tor bo'lib qoladi biz axborotdan uzilmaganmiz hozir butun dunyo bir biri bilan bog'langan bog'liq bo'lganligi uchun ham biz boshqa jarayon boshqa davlatlarda boshqa mamlakatlarda ilmiy I, jarayonlarda nimalar sodir bo'layotganini bilishimiz kerak qanaqa yangiliklar bo'lyapti ana shunda biz o'sha tez tezlik bilan o'sha o'zimizda mamlakatimizda qanaqadir yangiliklarni joriy qilishimiz ilmiy ixtirolar qilishimiz ilmiy kashfiyotlar qilishimiz ilmiy tavsiyalar ishlab chiqishimiz mumkin bo'ladi masalan biz markaziy osiyoni o'rganyapmizu markaziy osiyoni o'rgansak hamma manbalar arab tilida arab tilini bilish talab etiladimi arab tilini bilmasdan turib o'zimizni o'zbek tilida manbalarni qaragani bilan bu ko'chirmakashliknidan boshqa narsa emas hmm. ya'ni plagiatdan boshqa narsa bo'lmay qoladi asl manbalarni o'rganish uchun tilni albatta bilish talab etiladi ilmiy ishim ilmiy bilish imkoniyatlarining falsafiy tahliliga bag'ishlangan uh, eng qiziq tomoni ham shunda yuneskoni ikki ming o'n beshinchi yilda uh, bilimlar jamiyati sari degan uh, katta nutqi uh, e'lon qilinadi ma'ruzasi e'lon qilinadi o'sha ma'ruzada butun jamiyat deydi ilm fan rivoji yo'lidan ketishi kerak agar ilm fan rivoji qanchalik rivojlansa bizni o'rtamizda ya'ni rivojlanib ketgan davlatlar va rivojlanayotgan davlatlar o'rtasidagi jarlik kamayadi biz aynan ana shu yo'l sari ketishimiz kerak degan o'sha ma'ruza ilgari suriladi o'sha ma'ruzada hamma davlatlarda ilmiy faoliyat yo'lga qo'yilishi va ilmiy faoliyat uchun sharoitlar yaratib berish ilgari suriladi aynan mana shu hozirgi mamlakatimizda ilmiy ilmiy ilm bilan shug'ullanadigan faoliyat yuritadigan odamlar uchun fuqarolar uchun sharoitlar yaratilayotganligi aynan o'sha jahon nutqlari <ihaz> jahon <violin> ma'ruzalari jahon bilan bizning hamnafas aloqada ekanligimizdan dalolat beradi mana fayzizillat opa biz ijtimoiy tarmoqlarda ko'ryapmiz mana shu til borasida ko'proq bahs <Stylesads> munozaralarga duch kelyapmiz chunki men o'zbek adabiyoti borasida yoki folklorshunoslikda yo bo'lmasa milliy maqomchilik yo'nalishida ilmiy izlanish olib borayotgan bo'lsa menga xorijiy til kerakmi yoki mana shu sertifikat mana shu sertifikatni olishga majburmanmi degan savollar tug'ilyapti bunga siz qanday qaraysiz rostdan ham juda judayam ko'p savollar kelib tushmoqda kuni kecha hattoki besh mingga yaqin murojaatlarni ham qab qabul qildik bu bo'yicha biz ozgina taajjublandik ham chunki xorijiy tillar maktab davridanoq o'tiladi <laughs> maktab davridanoq o'tilgan til u ingliz tili bo'lsin nemis tili bo'lsin yoki hokazo o'sha tilni yillar davomida o'rgangan tilni sertifikatini ko'rsatgan holda oliy ta'limdan keyingi ta'lim tizimi keyingi institutga kirish belgilangan endi bitta savol tug'iladi shuncha yillar davomida til o'rgandik nima uchun aynan o'sha uh, darajada ko'rsatilgan sertifikatni bera olmaymiz nimaga bu juda judayam katta bir muammoga aylanib ketdi vaholanki biz uni yillar davomida o'rgandik o'sha tilni maktabda kollejda o'rgandik uh, bakalavrda o'rgandik uh, hattoki magistraturada ham bir semestr davomida ba'zi bir universitetlarda uh, uh, xorijiy til qo'yilgan demak biz sakkiz uh, yil o'n yil davomida o'qigan tilimizni oliy ta'limdan keyingi ta'lim institutida kirish vaqtida aynan ro'yxatdan o'tish vaqtida ko'rsatishimiz kerak bu bilan uh, til bizga kerakmas yoki folklor yo'nalishi yoki umuman uh, tilga to'g'ri kelmaydigan yo'nalishda tadqiqot qilyapmanku deyish manimcha noo'rin bo'ladi chunki biz yuqorida aytib o'tganimizdek hozirgi davr talabi uh, davlatlar o'rtasidagi katta bir integratsiya vaqtida biz e, axborot almashinuvini tezlashib ketganini no ko'ryapmiz uh -huh. ya'ni bizni qilayotgan tadqiqotimiz uzoqqa bormaylik o'sha mdh davlatlarida balkim masalan o'sha folklor yo'nalishida o'sha tadqiqotni qilib qo'ygandir uh -huh. siz uning manbasini ko'rmagandirsiz siz o'sha manbadan balkim foydalanishingiz imkoni bo'lar edi agar o'sha tilni bilganingizda uh -huh. masalan aytaylik xitoy tilini karis tilini yoki urdu tilini deylik yoki turk tilini to'g'rimi o'sha tilda o'sha manbadan qanchalik ko'p foydalansak yoki o'sha uh, maktabda bakalavr yoki magistraturada o'qigan o'sha ingliz tilimizda ham manbalar juda yam ko'p xabaringiz bor o'sha manbalarni ko'rib o'zimizni tezislarimizga maqolalarimizda kiritib o'rganib mukammallashtirsak o'ylaymanki bizning olimlar butun dunyoga taniladigan yangi ixtirolari bilan yangi g'oyalari bilan kirib keladi shu yerda folklor haqida gapirildi folklor o'zi umuman o'zbek folklori haqiqatdan ham bir qaraganda hech qanaqa til bilish zaruratini tug'dirmaydi chunki biz shevalarni o'sha sheva yoki masal yoki ertak yoki o'sha oddiygina latifa askiya kabilar folklorni ichiga kirib ketadida agar mana shu folklorni o'rgangan odamga haqiqatdan ham til bilish e, ikkinchi darajali masaladay bo'lib qoladi lekin bir tomoni bor haqiqatdan ham e, to'g'ri aytdilar e, ya'ni folklor haqida ilmiy ish qilgan odam u o'ziga biqinib qolmasligi kerak bugungi jarayonda uni e, ilmiy ishi jahon ko'rish kerak ya'ni biz qanaqa folklorimizda falk, qanaqa yangiliklar bor biz qanaqa so'z boyligiga egamiz qanaqa e, janrlarimiz bor biz mana shu janrlarimiz haqida o'sha e, e, masalan sheva e, so'zlarimiz haqida va boshqa folklorning butun boyligini chet elga ko'rsatish uchun ham ingliz tilini masalan yoki boshqa bir tilni bilish kerak bo'ladi ya'ni masalan hozirgi doktorantlarga qo'yiladigan talablardan biri bu ilmiy maqolalar chiqarish oddiy qilib aytadigan bo'lsak u ilmiy maqolalarni chop etish kerak e, bu o'sha uni ilmiy ish bilan shug'ullanayotgani aks etadigan vosita hisoblanadi maqolalar maqolalarda xorijiy jurnallarda xorijiy konferensiyalarda ishtirok talab etiladi aynan mana shu konferensiyalarda yoki jurnallarda ishtirok etish uchun u til bilish kerak qaysidir tilda yozish kerak til hozir tarjimaga berasiz tarjima alohida pul so'raydi mm -hmm. va siz xohlaganday qilib tarjima qila oladimi yoki yo'qmi bu masala mm -hmm. mana shu o'sha siz yoritmoqchi bo'lgan aynan yoritishingiz zarur bo'lgan masalalar nimada o'sha <tab> tarjimon orqali yoritilmay qolishi mumkinda aksent beriladigan narsalar ochilmay qolishi mumkin mana shu tomonlari bor faqat ingliz tilidan topshirsin sertifikat olsin degan nima yo'q bizda shunaqa keng imkoniyat yaratilganki hozir masalan arab tilidan ham imtihon topshirib arab tili bo'yicha sertifikat olish mumkin u aynan ingliz tilidan olish kerak degan nima tartib yo'q xohlagan tilingizda o'sha ma'lum bir talablar bor qaysi tillardan topshirish mumkin va qaysi tillardan qaysi darajaga ega bo'lishingiz kerak o'sha bo'yicha nemis tili ham bor u yerda fransuz tili ham turk tili ham arab tili ham boshqa tillar ham bor xorijiy tillardan aynan qaysi biridan sertifikat olish kerak shart xorijiy tillardan olinadigan sertifikat bu o'sha prezidentimizni qarorida belgilab berilgan milliy hamda xalqaro sertifikat milliy sertifikat deganda biz aynan davlat uh test markazida topshiriladigan sertifikatni nazarda tutamiz undan tashqari xorijiy tillarni o'rganishni ommalashtirish agentligimiz faoliyatini yuritmoqda -huh. va ular uh tomonidan ham judayam ko'p imkoniyatlar yaratib berilmoqda noyabrni yigirma oltinchi yigirma yettinchi kunlari aynan oliy ta'limdan keyingi ta'lim institutlariga topshirgan talabgorlar uchun uh davlat uh test -huh. markazi tomonidan imtihonlar o'tkaziladi buni ko'pchilik test o'tkazilar ekan deb noto'g'ri talqin qilyapti yo'q bu imtihon o'tkaziladi ushbu imtihondan muvaffaqiyatli o'tganlar mutaxassislik fanlarida imtihon topshirishadi mm -hmm. uh, ingliz tilini o'rganishni ommalashtirish agentligi tomonidan esa xalqaro ya'ni uh, britaniya kengashi bilan hamkorlikda o'tkaziladigan testlar ularning uh, uh, turlari juda ham ko'p Uh, test o'tkaziladigan va darajalari bor o'zlariga mos bo'lgan ularga ham xuddi shunday ro'yxatdan o'tish mumkin bizlar hozir uh, ham davlat uh, test markazi ham xorijiy tillarni o'rganishni ommalashtirish agentligi bilan hamkorlikda ishlayapmiz oliy ta'lim vazirligi oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi fanlar akademiyasi bilan hamkorlikda barcha talabgorlarga imkoniyatlar yaratib berish uchun ya'ni o'sha uh, tushunmovchiliklarni oldini olish uchun yo'riqnoma sifatida hujjatni ham hozir tayyorlayapmizki har bitta oliy ta'lim va ilmiy tadqiqot institutlariga yetib borsin bizning talabgorlar o'sha uh, tushunmovchilikni orqasidan berilayotgan imkoniyatlarni noto'g'ri talqin qilmasin chunki bu imkoniyatlar ular uchun ularning foydasiga bo'lyapti va ular buni to'g'ri tushunishlari kerak davlat test markazi tomonidan o'n beshta tildan imtihon olinadi shungacha bo'lgan savollarda faqatgina uchtagina til deb murojaat ham qilishdi yo'q o'sha davlatimiz tomonidan yaratilgan imkoniyat shundan iboratki o'sha o'n beshta tilning xohlagan tilini tanlab ro'yxatdan o'tib bemalol o'sha noyabrning oxirgi kunlari imtihon topshirishlari mumkin mm, demak til borasida cho'chimasdan o'ziga yoqqan o'zi xohlagan tilda o'zi o'rgangan tilda, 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 tilda mumkin lekin shu o'rinda yana bir savol kuni kecha qulog'imga chalindi hech qaysi tilni bilmasada mana shu sertifikatni bir amallab olaman mana shu imtihondan o'taman degan fikrlar ham yo'q emas bu borada masalan xo'p amallab sertifikat oldi ham deylik keyinhi keyin buni qanday qilib o'tkazish mumkin bilasizmi sertifikatni topshirish jarayonida har bitta oliy ta'lim yoki ilmiy tashkilot rahbariyati buni to'liq nazoratga olishadi mm -hmm. ya'ni sertifikatlar avval tekshiriladi ularning qanchalik e, darajasi tekshiriladi va uni haqqoniyligi tekshiriladi agar sertifikatni haqqoniyligi yoki uni darajasi mos bo'lmasa unda u keyingi bosqichga ya'ni imtihonga qabul qilinmaydi mm -hmm. yana shuni qo'shimcha qilib aytmoqchimanki hozir bitta xorijiy tilni bilish e, tartibi belgilangan ya'ni e, bilishi shart vaholanki yuqorida aytib o'tganimdek maktab bosqichida ham buni bakalavr bosqichida ham o'rganilgan endi keling uh, biz tariximizga qaytadigan bo'lsak masalan beruniy ibrat yoki umuman uh, biz hozirgacha faxrlanib yurgan uh, bobokolonlarimiz nima uchun aynan uh, mashhur bo'lib hozirgacha tan olib ularning kitoblarini o'qiymiz butun dunyo ularning kitoblaridan foydalanishadi demak o'sha ham qaydir ma'noda ularning ko'p tilni bilish darajasi mm. ya'ni bitta beruniyni oladigan bo'lsak o'nlab tilni bilishi arab tilida ham juda ko'p uh, manbalar yozib qoldirganligi va o'sha ko'p tillarni bilganligi sababli ham tahliliy va hammaga kerak ommabop bo'lgan juda yam ko'p risolalarni judayam ko'p asarlarni qoldirganligi bitta misol bo'lishi mumkin nima uchun biz xuddi shunday o'sha bobolarimizdek o'sha beruniy ibn sino yoki yaqin juda uzoq o'tmishga bormaylik ibratdek ko'p tillarni bilib o'zbekistonni ilm fanini butun dunyoga targ'ib qila olmaymiz albatta bu o'sha hozirgi qadam bunga qo'yilgan birinchi qadam hisoblanadi o'ylaymizki bu faqatgina uh, hozirgi yoshlarimizga imkoniyat deb qarashini hmm. va bu imkoniyatdan biz to'liq foydalangan holda to'g'ri tushungan holda keyingi izlanishimiz ilmiy tadqiqotlarimiz o'sha uh, mardona o'sha konferensiyalarda qilgan yutuqlarimizni xorijiy uh, tillarda bemalol uh, maqtana olishimiz ayta olishimiz faxrlana olishimizga bir imkoniyatdir yunon falsafasi nihoyatda uh, juda ham rivojlangan bo'lgan yunon falsafasi uh, tanazzulga ya'ni uh, tanazzulga uchrayotgan paytda ularning barcha asarlari uh, ya'ni uh, nimada yevropada qorong'ulik davri boshlanadi va uh, yunon uh, adabiyoti uh, umuman yo'q bo'lib ketish arafasida bo'ladida aynan uh, yunonlarni uh, adabiyotlarini o'rganish aynan biz buyuk ipak yo'li o'tgan bizdan markaziy osiyodan o'sha buyuk ipak yo'li orqali yunonlarni kitoblari markaziy osiyoga kirib keladi va o'sha markaziy osiyo olimlari o'sha kitoblarni tarjima qilib bizni keyingi yevropani uyg'onish davriga yetkazib bergan aslida bizni nimamiz markaziy osiyodagi olimlarni ilmga qo'shgan hissasi nihoyatda kattaligini bilamiz lekin ilmga qo'shgan hissasi ularning til bilishi bilan chambarchas bog'liqda chunki agar ular til bilmasa grek olimlari ya'ni yunon olimlarining asarlarini tarjima qilmagan va tushuntirib bera olmagan bo'lardi mana ibn sino aytadi man nimani o'qiganimda deydi arastini o'qiganimda man hech narsani tushunmadim man uni adabiyotida nima yozilganini tushunmadim lekin farobiyning o'sha uh, uh, uning asarini tadqiqi haqidagi asarini o'qibgina men arastuni tushundim deydi ya'ni farobiy shunchalik darajada chiroyli uh, tarjima qilib qilganki uni uh, ibn sino uh, tushunish darajasiga uh, yetkazgan yoki masalan oddiygina beruniyni o'tmish uh, xalqlardan uh, qolgan yodgorliklar Uh, degan uh, asari bor yoki nima u uh, hind uh, tarixini nihoyatda yaxshi o'rgangan hind tarixini shunchaki o'rganib bo'lmaydi u hind tarixini o'rganish uchun hind uh, nimasini uh, butun madaniyatini o'rganish uchun unga albatta hind tilini bilish kerak bo'lgan ular o'ziga zarurat deb hisoblagan til bilishni umuman o'sha uh, markaziy osiyoda o'sha paytda rozental degan olim bor juda kuchli olimlardan bittasi o'sha markaziy osiyoni tahlil qilganda bilimlar tantanasi bo'lgan joy deb baholaydi markaziy osiyoni shunchalar kuchli rivojlanish bo'lganki din ilmni rivojlanishga xalaqit bermagan ya'ni bu degani ular uh, dinni ham joyiga qo'yib qo'yishgan ilm targ'ibotini ham joyiga qo'yib qo'yishgan a yevropada unday bo'lmaganda yevropada ilm o'lgan din birinchi o'ringa chiqqan hech qanaqa ilmiy tadqiqot qilish kerak bo'lmagan brunolar olovda yongan shuning uchun ana shu markaziy osiyodagi bilimlar tantanasining asosiy sabablaridan biri bu ularning ko'plab tillarni bilganligi ayrim manbalarga qaraganda farobiy yetmishdan ortiq tillarni bilganligi uh, yoziladi mana ijtimoiy tarmoqlarda ko'zimiz tushadi til o'rganaman deb vaqt sarflaganda ilmiy ishi qolib ketadiku degan mavzular ham savollar ham yo'q emas vajlar mm -hmm. to'g'ri lekin til o'rganaman deb qanchalik darajada buni to'g'ri ayta olyapti mm -hmm. boya yuqorida aytib o'tganimizdek u maktabda ham o'rganildi mm -hmm. u o'sha bakalavr va magistr darajasida ham o'rganildi mm -hmm. demak til o'rganishga uning vaqti bo'lgan mm -hmm. bemalol yillar davomida unga imkon ham bo'lgan endi tadqiqotchi sifatida oliy ta'limdan keyingi ta'lim institutiga kirganda ham davlat tomonimizdan judayam ko'p imkoniyatlar yaratilmoqda bunga ham to'xtalib o'tishimiz kerak chunki bu imkoniyatlar shu paytgacha bo'lmagan ya'ni vazirlar mahkamasining ikki yuz yigirma ikkinchi qaroriga asosan tadqiqotchilar qirq yoshgaha bo'lgan tadqiqotchilarimiz o'zlarining ilmiy tadqiqotlarini ya'ni bunda ham magistr bosqichi ham o'sha doktoranturada ilmiy tadqiqotni qilayotgan har bir tadqiqotchiga nisbatan aytilyapti ular o'zini ilmiy ishini xohlagan rivojlangan davlatlarda yoki chet elda chet el davlatlarining nufuzli oliy ta'lim muassasalarida tadqiqotlarini davom ettirish mumkin ya'ni bir oydan 6 oygacha o'zlarining ilmiy tadqiqotini o'sha davlatda davom ettirishi yoki manba qidirishi yoki maslahatchisi bilan hamkorlikda qaysidir bir laboratoriyada hamkorlikda ilmiy tadqiqotni o'tkazish uchun bitta imkoniyat undan tashqari mana viloyatdagi ko'p talabgorlarimizga ham imkoniyatimiz mavjud ya'ni ular o'sha uh, laboratoriyadan foydalanish yoki o'ziga keraklik bo'lgan masalan toshkent shahridagi yoki buxoro viloyatidagi uh, oliy ta'lim muassasasiga yoki ilmiy tadqiqotga bormoqchi bo'lsa ham akademik harakatchanlik dasturi yo'lga qo'yilgan ya'ni akademik harakatchanlik dasturi orqali u bemalol nafaqat o'zi topshirgan oliy ta'lim yoki uh, ilmiy tashkilotda balkim respublika bo'ylab ham tadqiqot qilishga imkon yaratilyapti shuningdek xorijiy davlatga ham chiqib bir oydan olti oygacha bo'lgan muddatda tadqiqotni qilib kelish uchun imkoniyat yaratilyapti bu yil ya'ni ikki ming yigirma ikkinchi yil uchun oliy ta'limdan keyingi ta'lim institutlariga qabul qilinish kvotalari uch ming olti yuztaga oshirildi menimcha bu ham ilm izlovchilarga yana bir imkoniyat bo'ldi shundaymi xuddi shunday ikki ming o'n to'qqizinchi yilga nisbatan olib qarasak uch barabar ko'p degani mm -hmm. ya'ni mana davlatimiz tomonidan berilayotgan yana bir imkoniyat uch baravar kvotaning oshirilishi bu tadqiqotchilarni tadqiqot bilan shug'ullanmoqchi bo'lgan talabgorlarni hammasiga imkoniyat degani mm -hmm. ko'plar o'sha imkoniyatni uch baravar oshirilgan imkoniyatni hammasidan foydalanishni o'ylashadi lekin uning sifati ya'ni mm -hmm. biz sifatga ham qarashimiz kerak mm -hmm. sifat deganda de to'g'ri faqat ingliz tilini bilish darajasi emas biz ilmiy tadqiqot qilishga hali tayyormizmi mm -hmm. biz qaysi yo'lda qaysi yo'nalishda yoki ə, qaysi sohada ilmiy tadqiqot qilishimizni va bizga shu sohada bilimlarimiz yetadimi yoki hali biz shunga tayyormizmi degan savollar ham turibdi tü. mm -hmm. bilasizmi biz ilmiy tadqiqotni qilayotganimizda avvalambor davlatimizga qo'shayotgan hissamiz ya'ni davlatimizning iqtisodiy ijtimoiy sohasini rivojlantirishni o'ylaymiz demak davlatimizga hissa qo'shayotganimizda o'sha tilimizni ya'ni xorijiy tilni bilish orqali chet elda bo'layotgan jarayonlarni nafaqat kuzatish yoki tahlil qilish ularni o'zimizda bo'layotgan yangiliklarni ham bizda bo'layotgan tadqiqotlarni ham ya'ni bizni ilm fanga qo'shayotgan hissamizni ham o'sha xorijiy tilda xorijiy tilda nashr qilayotgan nufuzli ma'lumotlar bazasidagi jurnallarda ham chop etishimiz kerak biz o'zimizni davlatimizni yuksaltirishimiz uchun unga mos darajada kadrlar yetishtirishimiz kerak biz juda ko'p muammolarga muammolar yuzaga kelayotgan muammolarga atrofdan qaraydigan bo'lsak o'sha yerda ilmning juda pastligini ko'rishimiz mumkinda muammolarga ilmiy yondashish juda yam kam aynan ana shu uchun ham ilmiy faoliyat kuchaytirilyapti hozirgi paytda aynan shuning uchun ham talab ham oshirilyapti ham sifat ham son ham sifat darajasida bo'lishi kerakligi talab qilinyapti chunki yuzaga kelayotgan muammoga oddiy qarash bor shaxs sifatida fuqaro sifatida qarash bor ilmiy qarash bor olim sifatida qarash borda agar olim sifatida qarasa uning muammoning yechimi ildizi qayerdaligini va nimalarga bog'liq ekanligini topishi mumkin u ilmiy saviyaga ega emasmi negativ fikrlarni bildiraveradi mana shunaqa shunaqa man şu, mana shu shunday bo'lyapti yo'q olim sifatida u qarab mana buni mana bunday hal qilish mumkin mana bu masala mana bu bilan bog'liq mana bu yerda mana shu ilmiy metodikani qo'llash mumkin degan fikrlarini ayta oladi olimlarga tayanish kerak olimlar bilan maslahat qilish kerak juda ko'p biz olimlar bilan maslahatni masalan juda ko'p holatlarda ko'rmayapmiz u bo'ladimi ekologiya muammosi bo'ladimi u iqtisod muammosi bo'ladimi u ijtimoiy biror muammo bo'ladimi olimlar bilan maslahatlashilgan ish ya'ni olimlar agar o'sha muammoni negizini chuqur tushunadigan odamlar bo'lsa u muammo tezroq va sifatliroq va o'sha nima deydi bizni mamlakatimiz foydasiga hal bo'ladi aynan shuning uchun ham ilm bugun e'tiborda va e, ilmiy izlanuvchilarning olib borayotgan ilmiy ishlari ham e, hammasi o'sha jamiyatga cem, tadbiq etilishi zarur ya'ni inson kapitali har bitta davlatga inson kapitalini rivojlantirish inson kapitalini o'rni bu ilmga ilm fanga berilgan investitsiya orqali rivojlantiriladi biz hozir davlat tomonidan shuncha investitsiya kiritilyapti shuncha mablag' ajratilyapti imkoniyatlar yaratilib berilyapti hattoki aynan o'sha qarorda keltirilgan tartib ham ikki ming yigirma uchinchi yil o'quv yiliga oxirigacha degan imkon ham yaratildi nimaga inson qadri uchun ya'ni biz bosqichma bosqich o'tyapmiz o'zimiz tushunib yetishimiz uchun Mm -hmm. biz o'sha ilm orqali o'sha sifatga chiqsak biz o'sha tarmoqlarning muammosini o'rganadigan tadqiqotlarni qilsak bizning ilmimiz kerak bo'ladi mm -hmm. sizlarga bugungi ishtirokingiz va mazmunli suhbatingiz uchun tashakkur bildiramiz aziz tomoshabinlar ko'rganingiz bugun intervyu ko'rsatuvi edi keyingi dasturlarda uchrashguncha omon bo'ling mm -hmm.